Qizlarjonlar, mana turli tursiz kimga kerak bo'lsa, shunaqangi, voy, mana qaranglar zo'rligini. Assortiment hamma rangidan olib kelib qo'ydik. Mana kimga qancha kerak, qizlarjonlar, mana sizlarga выбор. Mana buni qaranglar, asalligini, сердечко modelimizni. Mana ranglari: qizili, qorasi и oqchasi bor. И bizga shunaqangi labchalik необычный карандаш chamiz keldi. Buni chiroyligini qaranglar. Va вообще asal, qizlar. Shunaqa необычный ranglari bor. Bu modellarimiz keldi. И mana bu сердечко, новинка сердечка miz keldi. Materiallari ipak atlas. Mana chiroyligini qaranglar. Bu ham asalka modelimiz keldi. Buni ham ranglari qora, qizil, oq и тигровка расцветка lari keldi. Mana bunaqangi сеточный variantda необычный labchali variantimiz keldi. Buni ham ranglarini qaranglar chiroyligini. Mana qizil, choco, oq и qora цвет lari keldi. Shunaqangi хбшка lik, mana bunaqangi необычный modelda turshukchalarimiz keldi, низкий посадка da. И mana bu modellarimizni qaranglar, shunaqangi yumshoq ХБ. Bularning ham ranglari shunaqa необычный, необычный ranglari bor. И mana bu modellarimizni qarang, bular hammasi ХБ, qizlarjonlar. Новинка modellarimiz. Mana asalligini qaranglar bu modellarni. Mana.